حن قلبي للمدينة لرسول الله فاقتفى القلب حنينا. خيرلي كيش Mening ismim Maisa. Men Singapurdanman. Men kemachilik kompaniyasida boshqaruvchi bo'lib ishlayman. Menga savol berish imkoniyatini berganlari uchun tashkilotchilarga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Savolim quyidagicha. Musulmonlar o'lganlaridan so'ng hali qiyomat bo'lmasidan shu ondayoq jannatga tushsalar. Unda musulmon bo'lmagan, lekin yaxshi inson bo'lgan Gandi, Tereza ona kabi insonlarning holati qanday bo'ladi? Axir ular ham o'z huquqlari va o'z iymonlari uchun kurashgan insonlar bo'lishgan-ku. Tashakkur. Do'stimiz quyidagicha savol berdilar. Musulmonlar o'lsalar, shu ondayoq jannatga tushadilar. Musulmon bo'lmagan, ammo yaxshi inson bo'lgan Gandi, Tereza ona kabi insonlarning taqdiri nima bo'ladi? Birinchidan, musulmon kishi o'lishi bilan jannatga tushmaydi. Bu tushunmovchilik. Insonlar vafot etganlardan so'ng barzax olamiga o'tadilar. Barcha odamlar qiyomat kunida qayta tiriladilar. Shundan so'ng hisob-kitob bo'ladi. Kim hisob-kitobdan o'tolsa, jannatga kiradi. Kim o'tolmasa, do'zaxga kiradi. O'zini musulmonman deydigan barcha kishilar ham jannatga tushavermaydilar. Jannatga kirishga sabab bo'luvchi omillar Asr surasida keltirilgan. Savolingizga keladigan bo'lsak, musulmon bo'lmagan, ammo yaxshi inson bo'lgan Gandi, Tereza ona kabi kishilarning taqdiri nima bo'ladi? Men maktabda o'qigan paytlarimda davlat imtihonlarini topshirardik. Biz 6 ta fandan imtihon topshirishimiz kerak edi. 6 ta. Matematika, ingliz tili, kimyo, hind tili, geografiya va tarix. Endi sizga savol bersam. Agar men 5 ta fanni 100% a'lo bahoga topshirsam-u, ammo 1 ta kimyo fanidan yiqilsam, imtihondan o'tgan hisoblanamanmi? Yo'q, to'g'ri. Xuddi shuningdek. Asr surasiga ko'ra, jannatga kirishning quyidagi 4 sharti mavjud. Bular quyidagilar. Wal asr innal insana fi khusr illa allazina amanu wa amilu solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Asr bilan qasam. Albatta inson ziyondadir. Faqat iymon keltirganlar va solih amallarni qilganlar, bir-birlarini haq yo'lga chaqirganlar va bir-birlarini sabrga chaqirganlar mustasno. Istalgan inson zoti jannatga kirishi uchun kamida ushbu 4 shartni bajarish kerak. Birinchisi iymon keltirish. Yakkayu yolg'iz Allohga, unga hech kimni sherik qilmasdan, butlarga sig'inmasdan, insonlarni xudo qilib olmasdan iymon keltirmoq lozim. Ikkinchisi solih amallar qilish. Uchinchisi insonlarni haq yo'lga chaqirish, to'rtinchisi odamlarni sabrga chaqirish. Siz Tereza ona haqida so'radingiz. Mendagi ma'lumotga ko'ra, Tereza ona nasroniy bo'lgan. U Iso Masihni xudo deb e'tiqod qilgan. Demak, u iymon shartida yiqiladi. Qolgan 3-tasi 100% a'lo bo'lsa ham, noto'g'ri iymoni tufayli yiqiladi. U imtihondan o'ta oladimi? Yo'q. Balki u juda yaxshi bo'lgandir. Xuddi shunday Gandi ham. Mendagi ma'lumotga ko'ra, Gandi butga sig'inuvchi bo'lgan. Demak, u iymon shartida yiqiladi. Garchi u yaxshi ishlar qilgan bo'lsa ham, ammo u islomda eng katta gunoh bo'lgan amal Allohga shirk keltirishni sodir etgan. Niso surasi 48-oyatda va yana Niso surasi 116-oyatda quyidagicha marhamat qilinadi. Albatta Alloh o'ziga shirk keltirilishni kechirmas. Undan boshqani o'zi xohlagan kishidan kechiradir. Shunday ekan kimda kim Allohga shirk keltirsa va shu mushrik holida vafot etsa, u hech qachon jannatga kira olmaydi. U do'zaxga tushadi. O'zini musulmonman deb ataydigan istalgan kishi ham jannatga kira olmaydi, toki iymon keltirsa, solih amallar qilsa, kishilarni haqqa va sabrga chaqirsagina jannatga kiradi. Shunchaki ismi Zokir, Abdulloh, Sulton, Muhammad kabi musulmonchi ism bo'lgani uchun jannatga kirmaydi. Ular ushbu 4 shartni bajarar ekanlar, shundagina jannatga kira oladilar. Rahmat. Madina Studio TV dunyo bo'ylab qalblarga iymon ulashib kelayotgan mashhur islom da'vatchi olimlarining suhbatlaridan tarjimalarni havola etadi. Marhamat, tomosha qiling, fikr yuriting, ulashing va obuna bo'ling. Madina Studio TV. Ilm ila iymon sari yo'l. Ilm ila iymon sari yo'l.